Odamlarning vatanni sevishlari ham fe'liga ko'ra. Kimdir ichida saqlashni ma'qul ko'rsa, kimdir hammaga ko'rsatishni yaxshi ko'radi. Sankt-Peterburgdagi bir guruh muhojirlar yangi yil kuni kechasi o'z vatanparvarliklarini hammaga namoyish qilgilari kelgan ko'rinadi. O'zbekiston nomeradi. Bir qarashda buning hech yomon tomoni yo'q. Vatanini sog'ingan muhojirlar yangi yilni o'zlari istagandek nishonlashgan. Rossiya hukumati muhojirlarning adaptatsiyasi, ya'ni bu joyga moslashishini istashini bildiradi va bu borada qator dasturlar ishlab chiqqan. Ammo Rossiyaga moslashib o'zini erkin his qilgan migrantlarning harakati esa ularga yoqmadi. Ularning hududida mehnat muhojirlari o'z vatanlari bayrog'ini ko'tarishi Rossiya hukumatidagi ayrimlarning g'ashini keltirdi va bu vatanparvarlarni topishga qaror qilishdi. Rossiyada xorij fuqarolariga o'z vatanparvarliklarini bu ko'rinishda namoyish qilishlari qonunga zidmi? Yo'q, bayroqni xilpiratish hech qanday qonunga zid emas. Bundan tashqari yigitlar videoda ko'rishimiz mumkin, bir-birlarini ustiga sakrab, xursandchilik qiqiriqlari ham bor videoda, lekin bularning hech qaysi biri qonunga zid emas va bularni qilganligi uchun hech kim bu yigitlarni huquqiy javobgarlikka torta olmasdi. Yuristga ko'ra, muhojirlarning yangi yil kechasidagi xatti-harakatlarida Rossiya qonun qoidalariga to'g'ri kelmaydigan jihatlari ham bor. Masalan, ularning pul yoki pulga o'xshash qog'ozlarning sochishlari. E'tiborimni tortgan jihat bu yigitlar qog'oz sachratgani bo'ldi. Adashmasam bu pul, lekin aniq bilmaganim uchun qog'oz deya beramiz. Mana shu qog'ozni sachratganliklari Rossiya Federatsiyasidagi ma'muriy huquqbuzarlik bo'yicha kodeksni 801-802 moddalariga ko'ra axlatni noto'g'ri utilizatsiya qilish huquqbuzarligiga to'g'ri keladi va buni shu talqinda ularga ma'muriy jazo qo'llash mumkin edi. Bu jismoniy shaxs bo'lganliklari uchun 1000 rubl dan 2000 rublgacha jarima to'lash bo'lardi xolos. Ammo bu vaziyatda Rossiya politsiyasi puxtalik bilan yo'l tutdi. Muhojirlarni aynan bayroq ko'tarib bayram qilganliklari uchun emas, ularning hujjatlarida kamchiliklari borligi uchun deportatsiyaga yo'lladi. Rossiya politsiyasining bu harakatlari qanchalik asosli? Politsiya xodimlari shu huquqbuzarlikni kim sodir qilganini bilish uchun video tasvirlardan foydalangan va shaxsan aniqlangandan keyin bu insonlar nafaqat bu balki boshqa migratsiya qoidalarini ham buzganliklari aniqlandi degan bir tasavvur qilib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'zlarining xatti-harakatlarini shu tariqa baholagan bo'lishlari mumkin politsiya xodimlari. Agar bunday qilishgan bo'lsa, albatta bu jarayonda ularni boshqalarning huquqlarini poymol qilinishda ayblash mumkin emas. Lekin axlat tashlashdan boshqa hech qanday bir muayyan huquqbuzarlik sodir etilmagan. Yigitlarning xatti-harakatlarida shuning uchun agar axlat tashlash voqeasi umuman hech qaysi protokolda yoki surishtiruv ishlarida qayd etilmagan bo'lsa, albatta yigitlarni Rossiya konstitutsiyasi kafolatlab beruvchi va boshqa xalqaro huquqiy normativ aktlar kafolatlab beruvchi huquqlari poymol qilingan hisoblanadi va bu vaqtda ularni video tasvirlaridan foydalanish, shaxsiy ma'lumotlarni aniqlash, surishtirish va hokazo bularni barchasi albatta qonunga zid. Shuni aytib o'tishim mumkin, agar yigitlar o'zlariga nisbatan iddao qilingan ayblarni inkor qilishsa, ya'ni misol uchun ular orasida noto'g'ri ma'lumot taqdim etganliklari uchun Rossiyadan majburiy chiqarib yuborilish haqidagi protokollar tuzildi deb xabar o'qidik. Agar rostdan shunaqa bo'lsa va ular yolg'on ma'lumot taqdim etmaganmiz degan fikrni bildirsa, o'zlarining huquqlarini bemalol himoya qilib, Rossiyadagi statuslarini qayta tiklashlari mumkin. Bu kabi vatanparvarlik ko'rinishlarining qaysilari Rossiya qonunlariga to'g'ri keladi-yu, qaysilari qonunga xilof? Agar ommaviy tadbirga yig'iladigan odamlar atrofdagi jamoatchilik tartibiga xalaqit berishadigan bo'lsa, atrofdagi odamlarni mulklariga tajovuz qiladigan bo'lsa, shikast yetkazadigan bo'lsa yoki o'rtada o'tib ketayotgan odamlarga shikast yetkazadigan bo'lsa, bu noqonuniy hisoblanadi va bu uchun javobgarlikka tortiladi. Yana biladiganim, shu mustaqillik arafasida misol uchun kortejlar o'tkazishadi, bayroqlarni qo'yib olib shahar bo'ylab yurishadi. Aslida kortej o'tkazish ham yo'l harakati qoidalariga ko'ra Rossiya Federatsiyasidagi bir qator cheklovlari bor.
kartaj o'tkazishni. Agar bu kartaj bir kerakli tezlikdan baland bo'lsa yoki past bo'lsa, kartaj boshqa transport vositalarini yo'l harakatiga xalaqit berayotgan bo'lsa, qandaydir avariyni holatlarni vujudga keltirayotgan bo'lsa yoki bo'lmasam kartaj davomida kimdir boshini chiqarib, qo'lini chiqarib videoga syomka qilayotgan bo'lsa, bularni barchasi qonunga zid va bunday kartajlarni o'tkazish mumkin emas va ommaviy tadbir singari kartajlarni noqonuniy o'tkazganlik uchun ham katta jarimalar bor. Bu holat Rossiyadagi demokratiya va tolerantlikning darajasini fosh qiluvchi kichik bir ko'rinishdir. Bundan tashqari, Rossiyadagi mehnat muhojirlarining erkin harakatlanishi bilan bog'liq ayrim vaziyatlar ham yuzaga chiqdi. Shu vaqtda yer sharini boshqa bir yirik megapolislarda insonlar o'zlarini bayroqlari tugul boshqa milliy atributikalarini ham ko'tarib katta-katta namoyishlar o'tkazgani ko'zimiz oldidan o'tadi va albatta Rossiyadagi bunday voqea hattoki namoyish ham bo'lmagan, shunchaki tadbirda bayroqni ko'tarib ozgina xursandchilik bo'lgan va yana bir qiziq jihati bu videoni ostida, ya'ni mana shunday holat bo'ldi va huquqbuzarlik sifatida talqin qilinib, ularni Rossiyadan majburiy chiqarib yuborildi degan bir xabarlardan keyin ham ommaviy axborot vositalarida izohlarni ko'radigan bo'lsak, muhojirlarni deyarli 90% ajab bo'pti, battar bo'lsin, o'zi mardikor bo'lsin, jim yurolmaysanmi, o'zing aybdorsan, shu kabi mazmundagi izohlar hisoblanadi. Biror bir bayroqni ko'tarish ham qonunbuzarlik bo'ptimi yoki bo'lmasam endi bayrog'imizni ham ko'tara olmaymizmi, qani nima uchun huquqbuzarlik bo'lmasa ham javobgarlikka tortildi degan bir adolatsizlik mazmunidagi biror bir izoh yo'q. Shundan kelib chiqib ham aytishimiz mumkinki, Rossiyani hozirgi demokratik holatini ma'lum bir yuzi mana shundan iborat shu ahvolda.